Assalomu alaykum, tiktokchilar, mana. Mashina kutyapmiz hozir, yukimiz tayyor mana. Mashina kelsa yuklar, xudo xohlasa inshaalloh bugun chiqarib yuboramiz. Ja uzab ketdi bu safar o'zi. Mana assalomu alaykum, tiktokchilar, mana kecha qancha sidirib yubordingiz deganlarga. Mana shuncha sidirib yubordim kecha. Mana dona, mana qancha dona tushgani mana. Assalomu alaykum, tiktokchilar, shipirgilarni bir videosini tashlamay qo'ydingiz deb yozishyapti. Biz nasiyaga pullarimiz chiqib ketib qoldi, endi xudo xohlasa inshaalloh pullarni tashlashsa yana chiqaramiz xudo xohlasa inshaalloh. NKKKKK. Hey. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga.